Tadbirkorning qonuniy faoliyatiga asossiz aralashish, rivojlanishi va tashabbuslariga to'siq bo'lishga yo'l qo'yilmaydi. Bu davlatimiz siyosatining asosiy prinsiplaridan biridir. Respublikamizning barcha viloyat, shahar, tumanlarida tashkil etilgan bosh vazirning tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalari ayni shu masalalar yuzasidan tadbirkorlarga yaqin ko'makchi bo'lmoqda. Mavzuni bosh vazirning Yangi bozor tumanidagi qabulxonasi faoliyati misolida davom ettiramiz. Yangi bozor tumanidagi bosh vazir qabulxonasiga tadbirkorlardan tushgan murojaatlar 2021 yil 1 yanvar holatiga 178 tani tashkil etadi. Tadbirkorlarimizdan murojaatlar asosan kredit masalasida ko'p bo'ldi va kredit masalalari 90% ga hal qilib berildi. Buning natijasida tumanimizda ishchi o'rinlar soni ham ko'paydi. Temir daftarda turgan, ayollar daftarda turgan, yoshlar daftarda turgan ishsiz yoshlarimiz ish bilan bandligi ta'minlanib kelinmoqda. 52 yaqin ishchini o'z bag'riga olgan mazkur fabrika hozirda 2 navbatda faoliyat yuritmoqda. Bu ishlab chiqarish korxonasi ma'lum sabablarga ko'ra o'z faoliyatini boshlashida ba'zi muammolarga duch kelgan. Pandemiya sharoitida bizning fabrikamizda, ya'ni mutaxassis yetishmovchiliklari yuzaga keldi, chunki bizning fabrikamiz Xitoyning yangi pechanya dastgohlari kelgan, o'sha Xitoydan kelish kerak bo'lgan mutaxassis texnologiyamiz kelmasdan Xitoy yo'llar yopilib qolgani sababdan bizga ozgina qiyinchiliklar bo'ldi va o'sha paytda bosh vazir qabulxonasidan katta yordam 2 marta biz murojaat qildik, ikkalasini ham ijobiy tarzda hal qildik. Tasvirlarda aks etayotgan issiqxonada bahorning ayni kunlarida ham pomidor deyarli pishib yetilgan. Yilning 12 oyida ham pomidor, bodring mahsulotini topish muammo bo'lmay qoldi. Bu esa bozor rastalarida arzon va sifatli mahsulotlarning ortishiga sabab bo'lyapti. Bunda tadbirkorlarning hissasi katta bo'layotir, lekin faoliyatni tashkil etishda ham ba'zi to'siqlar yuzaga kelgan. 2020 yılı iş jarayonida gaz masalasi bo'yicha muammo bo'ldi. Bu bo'yicha bosh vazir qabulxonasiga murojaat qilganmiz. Muammolarimizni yechishda yordam berib turdi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-19-fevraldagi qishloq xo'jaligi ekinlarini yetishtirishda suv tejovchi sug'orish texnologiyalarini joriy etish bo'yicha xarajatlarning bir qismini qoplab berish tartibi to'g'risidagi qarori qabul qilingan. O'tgan yili qabulxonaga sayyor qabullar orqali 58 ta murojaat kelib tushgan bo'lsa, shulardan 10 tasi aynan shu qaror yuzasidan bo'ldi. Suv xo'jaligi vazirligi tomonidan tumandagi 10 ta fermer xo'jaligiga tomchilatib sug'orish texnologiyasi uchun davlat tomonidan jami 1 milliard 225 million so'm subsidiya ajratilishiga erishildi. O'tgan yili ana shu suv tanqisligini inobatga olib tomchilatib sug'orish texnologiyasini tatbiq qildik 15 gektarga. Hosili yaxshi bo'ldi. Arg'ilardan 10 sentner ziyod 45 sentnerdan berdi paxta. Mana shu texnologiyani joriy qilgandan keyin subsidiya degan nimani eshitib qoldikdan bosh vazir qabulxonasiga murojaat qildik. Sayyor qabulda ular shu yordam berdi, shuni olib berishga 120 million so'mni qaytarib berdi. Bundan tashqari avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasi subyekti tomonidan faoliyatiga doir muammoli masala bo'yicha murojaat kelib tushgan. Bu ham qabulxona vakillarining ko'magi bilan ijobiy hal etilgan. Berilgan limit past bo'lgan 100 ming kub limit berilgan edi. Shu limitda qo'shimcha limit qo'shib berish uchun qayta murojaat qildik. Hozir kunda 500 ming kub metr limit berilgan. Shu berilgan limit hozir kunda shu holatimizga yetib turibdi. Tadbirkorlik faoliyatini himoya qilishga qaratilgan idoralarning vazifasi biznes subyektlari ishiga to'sqinlik qilayotgan omillarni atroflicha o'rganib, boshqa tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda ijobiy hal etishdir. Chunki buning ortida xalqning iqtisodiy va ijtimoiy manfaatlari yotibdi.